Hozirgi kunda O'zbekiston territoriyasida eng zo'r yog'lar qaysi deydigan bo'lsa, men Castrol bilan ana shu Liqui Maligen yog'ini tanlayman. Pulidan ham zo'r, sifati ham zo'r, eng kuchlilardan bittasi. Mana sizlarga hozir ochib buni ko'rsataman. Bismillah. Nima deyapti? Rangini ko'rib bir baho beringlarchi. Qo'yib, qo'yamiz. Tracker 2 avtomashinamizga pul beramiz. Mabodo sizlarga ham shunaqa sifatli yog'lar keladigan bo'lsa, bizga bemalol murojaat qilinglar. Avtolaringni chiroyli qilib almashtirib beramiz.